topishmoqli qirq hadis ummatimdan kim qirq hadisni odamlarga o'rgatish uchun yodlasa men qiyomat kuni unga shafoatchi va guvoh bo'laman hadis sharif assalomu alaykum aziz do'stlarim sizlarga qirq hadisdan tuzilgan savollarni taqdim etaman uchinchi hadis jamoat bilan o'qilgan namoz yolg'iz o'qilgan namozdan necha daraja afzaldir ha albatta 27 daraja to'g'ri topdingiz barakalla